Assalomu alaykum dunyo shirinliklari kanalim a'zolari. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, navbatdagi videorolikimni boshlayman. Ko'rib turganingizdek, bugun sizlar bilan eng oson tayyorlanadigan Spartak torti, ya'ni Spartak tortini skоворodkada pishirishni o'rganamiz. Juda ham uyingizga mehmon kelib qolganda tez va oson tayyorlanadigan shirinlik hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, tuxum va shakarlarni yaxshilab shakari erigunga qadar yaxshilab aralashtiramiz. 1 litr sutga yaxshilab 200 gram margarinni eritib olib, keyin 200 gram asalni yaxshilab aralashtirib eritib olamiz. Ko'rib turganingizdek, chaynak sodani limon suvida yaxshilab eritib olamiz, chunki limonning ta'mi o'zgacha mazza berib turadi, o'shaning uchun limondan foydalandim. Agar uyingizda limon bo'lmasa, olma sirkasidan ham foydalansangiz bo'ladi. Barcha mahsulotlarni yaxshilab aralashtirib bo'lgandan so'ng, ko'rib turganingizdek, un va kakaoni yaxshilab elakdan o'tkazib olib, yumshoq xamir olishni boshladik. Mana shunday massa bo'lguncha yaxshilab aralashtirasiz va oxirida o'simlik yog'idan foydalandim. Skоворodkani tagini ozgina yog'lab olamiz, keyingi pishadiganlariga yog'lamasangiz ham bo'ladi, o'zi tayyor. Pastgina olovda pishadi, hurmatli do'stlar. Ko'rib turganingizdek, ichlari ham g'ovak-g'ovak bo'lib pishadi. Juda ham yumshoq bo'lib pishadi. Spartagimizni barcha kulchalari sovib bo'lgunga qadar biz yaxshilab qaymoq va sug'ushonli molokodan krem qilishni boshladim, hurmatli do'stlar. Va tortimizni chiroyli qilib kremda bezatib olamiz. Bunga sirop ishlatmadim, sababi har bitta kulchalarimiz juda ham yumshoq va juda ham yumshoq bo'lib pishganligi sababli siropli suvdan foydalanmadim. Ko'rib turganingizdek, juda ham yumshoq va juda ham chiroyli bo'lib pishdi hammasi. Yaxshilab oralariga kremni surtib olamiz. Hurmatli do'stlar, kanalim kuzatib borishda davom eting. Barchangizga yoqimli ishtaha tilayman. Juda ham mazali bo'lgan skоворodkada tayyor bo'lgan Spartak tortimizni albatta uy sharoitida tayyorlab ko'rib baho berasiz degan umiddaman. Hurmatli do'stlar, kanalimga obuna bo'lib, like tugmasini bosib, kommentariya qoldirsangiz albatta xursand bo'lardim. Doimo sog'lik, salomatlik tilayman. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr.